Do'kondan mayda chuda xarid qilish uchun shoshilib kirgan Ilich Temirbayev kalitni mashinada qoldirdi. Tezda chiqamanku degan xayolda eshiklarni qulflamadi. Xaridni tugatib tashqariga chiqqanida esa mashinasi joyida yo'qligini ko'rib hayratga tushdi. Tezda telefonini olib kerakli raqamlarni terdi. Turgan manzilini aytib, Matiz rusumli avtomashinani unga uzoq tanish bo'lgan Nurjan Utembayev olib qochib ketganligini bildirgan. Ushbu holat yuzasidan olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Nurjan Utembayev Matiz rusumli avtotransport vositasini davlat raqamlarini yechib olgan holda Chirchiq shahar Muruvvat mahallasi Intizor ko'chasi hududida boshqarib ketayotgan vaqtida ushbu hududda xizmat olib borayotgan Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 4-otryadi inspektori Begzod Musayev tomonidan ushlanadi va yuqori Chirchiq tuman ichki ishlar bo'limiga topshiriladi. Joriy yilning 26-sentabr kuni soat taxminan 12:00 Yuqori Chirchiq tumani navbatchilik qismiga kelib tushgan xabar ko'ra, Yuqori Chirchiq tumanida noma'lum shaxs tomonidan Matiz rusumli avtomashina olib qochilganligi aniqlandi. Olib borilgan tezkor surishtiruv va qidiruv ishlari davomida ushbu avtomashina Chirchiq shahrida yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan ushlandi. Aniqlanishicha, ushbu jinoyatni Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi 1974-yil tug'ilgan muqaddam bir necha marta sudlangan va sud tomonidan o'ta xavfli retsidivist topilgan shaxs tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Hozirda Yuqori Chirchiq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Bir necha bor aniqroq 6 marotaba jinoyat sodir etib qamalib chiqqan bo'lsa-da o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib olmagan fuqaro maslikda yana bir jinoyatga qo'l urdi. U yana bir bor sudning qora kursisiga o'tirdi. 20 yil 26 kuni ishdim. Pivo ichib aroq ichdim ustidan. Keyin yo'lga qarab ketdim mahalladan. Qo'limga bitta pivo oldim. Sonra bordim magazin oldiga yetdim. Kaybim bordi rasman. Qarasam mashina turgan ekan Otabekniki. Keyin o'tirib haydadim, razina haydaymanmi, bilmayman nima bo'lgan. Keyin ketdim, Chirchiqqa bordim, nimani uyiga bordim. Omon ekan. Omonga yurib, aylanib kelamiz, chiqdik. Chiqayotganda uydan bu haydadi. Man yonimda o'tirdim. Keyin magazinga olib Pepsini bir bola oldikda, shunda qaytib kelyotdik, gay xodimlar ushlab oldi. Keyin bu bilan gaplashib turib, man ketib qoldim. Maqsad olib qochaman, haydagim keldida. Afsusdan qilgan ishimga. Ommaviy axborot vositalarida bu kabi holatlar sodir bo'lmasligi uchun juda ko'p chiqishlar, ogohlikka chaqiruvlar bo'lyapti. Ammo ayrim insonlar jinoyat sodir etilishiga o'zlari zamin yaratib berishmoqda. Men Temirbay Bilich shu mahallada magazinga narsa olishga kirgandim. Mashinam sirtda turgandi. Chiqqanimcha mashinam yo'q. Keyin chiqib 102 ga telefon qildim. 3-4 soatning ichida mashinani top berdi, sog'-salomat. Ichki ishlarga hammasiga rahmat. Ogoh bo'ling, hurmatli haydovchilar. Kalitni joyida qoldirmang. Eshiklarni hamisha yopib yuring. Ko'zi kunda emas, kunida sinishini aslo unutmang.